Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining har doimgidek siz so'ragan va siz kutgan eng antika turfa ma'lumotlaringizni siz sevgan va siz doimo qadrlagan kanal Turfa olam. Mavzu sarlavhasida anglaganingizdek, mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga iltimoslarga binoan tayyorlangan qo'y burji vakillari haqidagi bir-biridan turfa ma'lumotlarini taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Qo'y burjida tavallud topganlar o'zlarining to'g'ri so'zligi va qiziqqonligi bilan boshqalardan ajralib turadi. Ular o'z fikrlarini hamisha birinchi o'ringa qo'yuvchi shaxslar hisoblanadilar. Qo'y burji vakillari yolg'on gapirmaydilar. Shu boisdan ular o'zgalarni g'ibat qilishni yoqtirmaydi. Bu burj vakillarining do'sti qancha bo'lsa, dushmani ham shuncha bo'ladi. Hamma qo'y burji vakillari eslab qoling, bugungi kun bilan yashaydi. Kechagi kun ularga umuman saboq bera olmaydi. Ular uchun avvalambor o'tayotgan hozirgi daqiqa, hozirgi vaqt muhim sanaladi. Shuning uchun ular yoq-yoqida sodir bo'ladigan o'z omadsizliklarini tan olishni istashmaydi. Qo'y burji vakillari sershovqin, sertashvish hayot kechiradilar. Ko'pincha ularning orzulari ro'yobga chiqmasa-da, ular hamisha o'zgalarni baxtli qila olishadi va bundan o'zlari ham quvonib yashaydilar. Endi mazkur burj vakillariga alohida ta'rif berib o'tsak, Qo'y burjida tug'ilgan erkaklar qo'rqmas, o'ziga ishonuvchan, biroq sabrsiz bo'ladi. Qo'y burji erkaklarining xayolot dunyosi boy, ruhan tetikdir. Ularning xotirjam qiyofasi eslab qoling, isyonkor yuragini bekitib turuvchi niqob sanaladi xolos. Bu muchalda tug'ilgan erkaklarning aksariyat qismi ishbilarmon va tadbirkorlikda omadi chopgan kishilar bo'lishi mumkin. Qo'y muchali sohiblari juda ishonuvchanligi sabab ko'p aldanishadi. Sevgi bobida bu muchal sohiblari juda sadoqatli hisoblanadi. Ular kitobiy muhabbatga intiladilar hamda atrofdagi ayollar bilan juda ochiq ko'ngil muomalada bo'lishadi. Qo'y muchalida tavallud topgan erkaklar ayyorlikni juda yomon ko'radi va ayyor kishilar xatti-harakatini hech qachon kechirmaydilar. Ular bolalari bilan alohida inson sifatida muomalada bo'lishadi. Bunday otalar haqida faqat orzu qilish mumkin. Ular bosh egib yashashni istashmaydi. Shuning uchun ular bilan buyruqboz ohangda gaplashmagan ma'qul. Qo'y burjida tavallud topgan ayollar juda g'ayratli va qiziquvchan bo'lishadi. O'zgalardan, aniqrog'i atrofdagilardan marhamat kutish ular uchun haqorat sanaladi. Bu muchal sohibalari hamisha birinchilardan bo'lish, yetakchilik qilish va boshqaruvchilik qilish qobiliyatiga ega sanaladi. Qo'y muchali sohibalari juda ishchanligi sabab ularning barchasi deyarli o'zlarining sevimli kasbiga ega bo'lishadi. Sevgi bobida esa qo'y burjidagi ayollar biroz xayolparastroq hisoblanadi. Qo'y burji vakillari qo'rqmas, mardona bor, kurashlarga tayyor va uni har qanday holatda ham himoya qila oladigan erkakka mehr qo'yadilar. Ular dilidagi gaplarni o'z yaqinlariga doim kutilmaganda aytadi. Qo'y burjidagi ayollar juda rashchi bo'lib, sir saqlagan yoki nimalarnidir yashirgan yaqin kishisini hech qachon kechira olmaydi. Shu boisdan ulardan sir saqlamagan ma'qul. Qo'y burji vakillari ondagi erkakni jamiyatda tutgan o'rni uchun hamisha qayg'urib yashaydi. Beka sifatida ular uyini doim sarishta tutadi. Oilaviy hayot, onalik unga tasavvur etib bo'lmas baxt olib keladi. Ishonamizki, mavzu siz uchun kerakli ma'lumotlarga to'la bo'ldi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.